ikkala jamoa a'zolari ham bir-birlarini ruhlantirishyapti. Demak, oldinda bizni qiziqarli o'yin kutmoqda. Qarshi oling ishtirokchilarni, jamoalarni Muborakning Mash'al jamoasiga qarshi o'tkazib, kichik 1-0 hisobida g'alabaga erishdi. Demak, Qaldirg'ochlarda 3 ochko bor, Metallurgda ochko yo'q va jamoa bugun muxlislari qarshisida ijobiy natija qayd etishga urinadi. Albatta, harakat qiladi. Tarkib kuchsizlandi, bilasiz, hali sharh davomida ham gaplashamiz. Jamoani bir qator yetakchilar tark etdi, ammo bunyodkor shunday jamoaki, doim futbol akademiyasidan yaxshi futbolchilar. Metallurg katta murabbiyi bosh murabbiy rolida. Tarkibni u tanlagan, bunyodkorga qarshi taktikani u ishlab chiqqan va shogirdlari bilan birga bu uchrashuvda qatnashadi. Ko'k rangli libos mezbonlar. Altin tashlab berish kerak. Andreyev yuqoridan oldinga otdi. Yaxshi uzatmani amalga oshirdi. Shahzodbek Nurmatov zarba gol! Hisob ochildi. Metallurg tezkor gol urdi. Nurmatov ajoyib tarzda topni darvozani yuqori qismiga joylab qo'ydi. Bekoboddagi markaziy stadionga yig'ilgan muxlislar esa golni nishonlashyapti. Hozir ko'ramiz. Andreyev a'lo darajada harakat qildi. Topni Nurmatovga yetkazib berdi. Outdan top tashlab berilyapti. Bu yerda himoyachilar albatta hujumchini yopish kerak edi. Chunki yon chiziqdan top tashlab berilyapti. O'yin tashqari holati ro'y bermasligi ma'lum. Shuning uchun raqib futbolchisidan topni olib qo'yish chog'ida qanday harakat qilganligini mana yana bir bor ko'ramiz. Xo'p. Bilmadim. Menimcha bu vaziyatda darvozabon topga tashlandi. Keyinchi xo'p, mana bu bu kadr lekin bir qarashda to'g'risi 100% tortadiganga o'xshamadi. Penalti zarba. Darvozabon qutqardi. Hoppa! Andreyev penaltidan foydalana olmadi, hujum davom etadi. Yagdulin vaziyat qahramoni. U bosh bilan zarba berdi, top kimdan ketdi? Labanov sendan ketdi deyap Tomibaga. Tomiba yo'q sendan deb javob qaytaryapti. Hakam esa to'g'ri ko'rgan ekan. Bunyodkorligining yeridan top maydon tashqarisiga chiqib ketganligini takror rafa ko'rsatib berdi. Mana bu holatda yana bir marta ko'rishingiz mumkin. Jarima maydonchasida 4 futbolchi, ostonada 2 futbolchi, orqaroqda yana 2 futbolchi. Yaxshi tartib yo'siga keltirib qo'ygan ma'qul, baribir bu vaziyatda bayroq. Shek bayroqchasini yuqoridan oshirildi, himoyachi qaytardi, Ismatullayev uzoqlashtirdi. Hujum ikkinchi tempda davom etishi mumkin. Vaqt bo'lganda hakam hushtak chaldi, tanaffus. Do'stlar, O'zbekiston Superligasi 2-turning 7-chi o'yini Bekobodda Metallurg Bunyodkorni kutib olyapti va do'stlar, uchrashuvda hozircha Nurmatov oyog'i tortishgan, yordam ko'rsatiladi. Ha, jiddi. Hazillashib bo'lmaydi. Shuning uchun hazillashib bo'lmaydi. Futbolchining ahvoli yaxshi emas, tezroq xabar olish kerak edi. Oyog'i tortishgan, endi o'zgartirilyapti. Bu aytmoqchi bo'lgan hozir hammasi joyida, faqat o'yinni davom ettira olmaydi. Qandaydir mana oyog'i tortishib qoldi. Bitta Fatim Abramov, sobiq bunyodkor bosh murabbiyi. Xurshid G'iyosov, Abdurahmonov, Odilbek Ulug'bek Abdullayev, yana G'iyosov. Zarba tayyorladi, tepdi, gol urdimi? Oh, qanday! Nimalar bo'ldi hozir? Hujum davom etadi. Omad Metallurgni goldan qutqardi. Bunyodkor yana hujumda zarbani ola. Hoppa. To'xtasinov takroriy lavha uchun o'yinni to'xtatib berdi. Ya'ni tepgan topi tribunaga ketdi. Yo'q, bu yerda Labanov baqiryapti. Hakam esa uni tartibga chaqiryapti. Mana. Oh. Xurshid G'iyosovning zarbasi qanday mukammal edi ya. Labanov topni qaytara olmagandi. Darvoza ustuni qaytardi. Keyingi zarbachi Ibrohimning zarbasi bu ustunga tegdi. Yana bitta zarba bo'lganda to'singa tegarmidi?
Eh. Andriyev yuqoridan ko'taradi, ko'pchilik bo'lib bekobotliklar hujumga o'tdi, hisobda oldinda boryapti. Hozir buriyotkor qarshi hujumga qochishga ham taraddud ko'rmoqda. Hujumni bartaraf etish birinchi qiladigan ishlar ularni. Agar o'xshasa qarshi hujumga o'tib ketishni ko'ramiz. Yuqoridan to'p yetkazildi. Hoppa, hujum davom etadi. Davomi bor hujumni, zarbasi bor hujumni. Darvozabon qutqardi. Mana boyagi hujumga javob bekobotliklardan. Keyingi hujum va gol! 2-0! Yo'q, hakam yo'q dedi. O'yinni boshlab ketdi Bunyodkor a'zolari. Qarshi hujumga o'tib ketishdi. Hakam to'xtatdi. O'ynash kerak. Hop. Nima bo'ldi? Hop, mana ko'tarildi. Futbolchini hozir bilmadim. Menimcha har qanday takror lavhalardan keyin haddan tashqari baland sakrab qo'lini hop undan tashqari holatni baholadi. Maqsad bu fikrga ko'chmadi. Shunda tortishuv bo'ldi. Demak. Hop. Markazda top yana qaldirg'ochlarda qanotga ko'chdi. G'iyosov yugurishni boshladi. Bo'sh hudud bor. Tomiba top so'rash kerak. Ochila olmadi u. Xurshid qarama-qarshi tarafga topni yetkazib berdi. Farrux Ikromov. Kross mukammal pas. Oh. O'tib ketayotgan topni Labanov xuddi darvozaga borayotgandek chiroyli tashlanib ushlab oldi. 87-chi daqiqa. Metallurg Bunyodkor 1-0. Odatiy o'yinlarda biz bu yil ko'rayotgan odatiy jiddiy to'qnashuv. Hujumni keskinlashtirmoqda Bunyodkor. Abdullayevga to'p yetkazib berildi. Hoppa! Labanov sal qoldi qovun tushirishiga. Oh, ozgina qoldi, ha? Esi davlat yugurib ketib qoldi-yu o'sha joyida. Labanov mana ko'ring nima bo'ldi, ozgina qoldi. Mana to'p yo'ndandi. Mana golni chiqarib yubordi. Hozir esa jarima zarbasi, tezda aytaman. Surxon Qo'qon, Mash'al Metallurg, Bunyodkor Andijon. Va bu juftliklardan ham ko'p narsa topsa bo'ladi. Hozir esa Metallurg futbolchilari mana bu qo'pollik uchun jarima zarbasi tepishadi. Hop, Ismatullayev to'p yonida. Qanotga to'pni yetkazib berdi. Oh, to'p tashqariga chiqib ketayotganligini darvozabon oldinroq payqadi va ikkinchi to'pni o'yinga kiritishga shoshildi. E'tibor berdingiz. 96-chi daqiqa tugab boryapti. So'nggi hujumi Bunyodkorni. Pas, G'iyosov. Xo'p, oldinga o'tmadi to'p. Outga ketmadi to'p. Maydonda qoldi to'p. Metallurgda qoldi to'p. Hakam qishdagi yangradi. Bekobodning Metallurg jamoasi Toshkentning Bunyodkor klubini qiyin, murakkab, og'ir kechgan bahsda 1-0 hisobida yengdi.